Doktor amakisi kelyaptimi? Voy. Kim kelyapti? Kim kelyapti? Hey, bekor aytdingizda shu gapni. Yoshligida men qo'rqitib qo'yganman. Ana doktor amaking keldi, ana doktor ukol uradi deb. Miyasida qolib ketgan, travma olgan. O jiyan, doktor yo'q, hazillashdim, hazillashdim. Ke, o'tir, o'tir. Ke bermagan. Yo'l jinni. Ah, jinni ekan-ku. Jinni amaki. Davay, qizdan anaqasini so'rab keluvdik. Ha? Hey, kattalar so'raydi, otang so'raydi. Endi qizingizni anaqasini so'rab keluvdik. Ha? Hey, birtada tentak. Qo'lini so'rab keldik demoqchi, sovchi. Ha, endi qiz bor uyda sovchi keladi-da. Bu tegma unga, Lo'liga berib yuboramiz uni. Kim? Nima deyapsan? Hey, o'layda. Shu Lo'la deb bekor aytdingizda. Shu yoshligida Lo'liga berib chiqaraman deb qo'rqitganman. Endi miyasida qolib ketgan, travma olgan. E, Lo'li yo'q, jiyan, hazillashdim, hazil. Jinni amaki aldamadi unaqa. Ya. Ha, yana nima bo'ldi? Sumak deb o'ylayapti-da, surnaydi. Yoshligida travma olgan. Sumak qisganda og'rigan. Bu so'rnayu jiyan, so'rnay, so'rnay. Ha, surnaymi? Ani deb. Yo'q, xola. Ha, mayli. Olib o'tiringlar, qani, olib o'tiringlar. Olingizlar, olingizlar. A nega o'g'lingiz yemayaptilar? Ha, voy o'laylik. Biz mehmonga borganda anonimiz bor, parolimiz. Men bitib im-ishora qilsam olar, bo'lmasa yo'q. Ha, ishorani qiling unda, yesin, o'tirmasin. Olam, давай, bas. Ya, choy iching. Mana shu langardan ichay. Rosa yaxshi ko'raman. Qashqadaryoda langar o'ta tog'da chiqyapti-da. Bismillah. Tuyaday chanqabdi, ha? Davay. Qizingni aniq qilay. Ha? Gaplashib ko'raylik deyapti. Xullas, mana bachacha yoqdi menga. Nozgina travmachasi bor ekan, uni hal qilsa bo'ladi. Men rozi. Davaram ke, kakacha ber, kakacha ber boboga. Amaki, men beraymi kakacha? Travma borda, travma. Film Komil Yormatov nomidagi kino studiyada olinmadi. Langar suvi zakazi bilan olindi. Dublyajda aktyorlarda Layk Bosiyev, kommentariy yoziyev ishladi. Layk bosmagan.